Animeland kanali taqdim etadi. Ovoz berdi Vortex. Yana uxlab qoldimmi? Qancha uxladim o'zi? 23 soat 46 daqiqa. Yana ozgina bo'lganda men sizni kasalxonaga yubormoqchi edim. Menda ikkita yangilik bor janob. Birinchisi uxlayotganlarning bittasi uyg'ondi. Sen uyqu kasalligiga chalinganlarni aytyapsanmi? Ha janob. Va bu odam Sunjinvoning onasi ekan. G'aroyib. U hatto shunaqa kasalliklarni ham davolay oladimi? Tushunarli. Ikkinchisi esa sizda mehmon bor. Bu qanaqasiga? Sizga nima bo'ldi? Bu qirol sehrli maxluqlarga qarshi foydasiz. Xo'sh, nega turibmiz? Kimni kutyapmiz? Ular bilan shug'ullanamiz. O'zining tanasiga nisbatan yetarlicha tez harakat qilmoqda. U juda ham kuchli maxluq ekan. Agarda hammasi xuddi shunday davom etsa, katta ehtimol bilan Jijovaladagi voqealar sodir bo'ladi va o'shanda butun Osiyo xavf ostida qolishi mumkin. Iltimos, shu yerda qol. Aka, u yerga borma. Meni qolishimni istayapsanmi? Lekin sen baribir ketasan. Yo'q, istamayman. Oxirgi vaqtlar ko'p narsa sodir bo'ldi. Dam olish vaqti keldi deb o'ylayman. Shunday ekan xavotir olishga hojat yo'q. Bero. Ha, mening qirolim. Ya'ni janob oliylari. Seni u yerda qanday? Muhim narsa yo'q, janob oliylari. U odatdagidek xonasida uxlayapti. Xo'sh, va endi nima qilishim kerak? Menda nima kerak bo'lib qoldi? Qobilish industriyasi boshlig'i Yumian Xan. Tanishganimdan xursandman o'chi Sunjinvo. Mening ismim Yumian Xan. Men Eugene qobilish kompaniyasi raisiman. Men pul bilan hamma narsani sotib olish mumkinligiga ishonmayman. Ayniqsa darajali sizga o'xshagan o'chini. Shu sababda mening fikrlarim mutlaqo toza. Umid qilamanki siz buni tushunasiz. Ayni vaqtda men sizni onangiz chalingan kasallik bilan chalinib qoldim, janob Sunjinvo. Jinho buni biladimi? Yo'q, bu haqida faqat 3 kishi biladi. Mening xotinim, shifokor va kotibim. Va biz bu kasallikdan davolayotganimizda unda sog'aygan odam topildi. Shuning uchun siz xavfsiz. Menga sizdan bir narsa kerak. Va agar siz menga yordam bersangiz, men hech qachon sizning yaxshiligingizni unutmayman. Bugun tanlash kerakga o'xshaydi.